Assalomu alaykum, xush kelibsizlar hammalaringizga. Kuyov ko'rdi, amakilari, tog'alari, qaynilari, hammalariga, erkaklarimizni hammasiga kuyov ko'rdi. Kelinglar, tez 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 tez, vaqt g'animat. Keling, mana qaynog'alari bo'lsa keling. Kuyov boraymiz sizlarga. Kelinglar. Mana bu qaynonalariga kuyov boraymiz sizga. Kelinglar, tez tez tez. Kelinglar, kelinglar. Hamma narsa yaxshi bo'ladi. Yurishlari savlatda, turishlari davlatda, qaynotasiga salom. Kelinglar, qaynotalariga salom. Dildor bo'lmasa ekansiz. Kelinglar, tez tez. Qolinglar, kelinglar. Doda keling, kuyov muborak bo'lsin. Kelinglar, tez tez. Qaynilari bormilar, kelinglar. Kelaveringlar, erta turib kech yotgan, qo'y qo'zilarni boqqan qaynog'alariga salom. Yo'q, yo'q, men ayollarga chaqiring. Kelinglar, amma xola kelinglar. Hammalari, hammalari, xolalari, tambalari kelaveringlar. Tez tez. Durrachasi boshida, gajaylari qoshida, ammajonlariga salom. Kelinglar, tez tez. Ammalar monoq bo'ladi, gajaylar. Kelinglar, yelib yelib yugurgan, dasturxonlar bezatgan yangalariga, qaynog'alarga, qaynopalarga salom. Yangalar keldi, mana yangalar. Kuyov ko'rdagi kelinglar, tez tez kelinglar. Siz qolib ketdingiz. Men qolib ketdim, meni e'lon qilmaysizmi? Ba'zilariga qaynopalariga kelinglar, tez tez tez. Qaynanaysizlar, keling. Kuyov muborak. Bozorlarda adashgan, singlisiga sarpolarni talashgan mana qaynopasiga salom. To'qib yubordik. Onasi keldi, onasi. Qo'shni qo'ylar. Kelinglar, bormi yana kelasizlarmi? Qaynonalariga salom, Aytdilar. qaynotalariga salom, kelinglar. Qo'shnilari. Ular amma bo'ldimi? Kaftlar chochinglar, yosh bolalar yalab ketgan, shumonlar talab ketgan, kaftlarni chochib yuboringlar. Ketamiz deydi. Ikki yosh qo'shqar baxtli saodatli bo'lib, bola chaqali bo'lib borgan joyidan o'rni o'sib yurishini Alloh nasib ro'za aylasin. Parvardigor doim mana shu qaynota qaynonasini xizmatini qilib, o'shalarni rohatini ko'rib yurishini Alloh hammamizga nasib qilsin.